Teflon qoplamali ushbu santexnicheskiy professional utugimizni profimarket.o'zdan atiga 360 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin. Dastavkasi uyingizgacha boradi. Nima afzalligi bor, ko'rib o'tamiz. Nasatkalardagi teflon qoplama o'ziga yopishtirmaslik xususiyatiga ega bo'lib turib, trubalari akkuratni bunga yopish qolmasligini ta'minlaydi. U sovigandan keyin ham bu toza bo'lib qoladi va buni isitish plastinkasida ham teflon qoplama bor. Odatda bozorlarda mana shunga o'xshash teflon qoplamaga o'xshatib kopiyasi qilinadi. E'tibor bersangiz, u qirilib, tekslanib, yana bunga yopishish boshlanadi. Bunda har bir nasatkasida teflon qoplama 20 mm dan 63 mm gacha nasatkalari bor. Bu xarid qilganingizdan keyin yana bozordan boshqa nasatkalarni izlamasligingiz uchun mo'ljallangan hamma nasatkasi ichida qo'yilgan va qalin originali qo'yilgan. Bu yerda o'rtasida issiqlik bu yoqqa o'tmasligi uchun maxsus metal ishlatilgan. Bu ham qalin, ham katta qo'yilganligi uchun buni ruchkasiga hech qachon issiqlik o'tib ketmaydi va bu erib ketmaydi. Odatda bizda mana shu erib ketib muammo bo'lar edi. Endi bu modelda bunaqa muammo yo'q. Bu yerda 320 gradusgacha, gradusda 0 dan 320 gacha bir xil boshqarganligi sababli xohlagan plastik turbalarimizni o'ziga mos gradusga qo'yib olib turib foydalansak bo'ladi. Buni plastinkasi tez isiydi va bir xil barqaror isishni ta'minlaydi. O'shanga mo'ljallangan plastinka alyumindan ishlangan, ustiga teflon bunga ham qoplangan. Bu yerda termoregulyator yana alohida qo'shimcha qo'yilgan. Bu narsa utyug qizib ketib turib, sovimay qolsa, mana bu erib ketishi mumkin. O'shani oldini olishlik uchun bu yerda alohida yana regulyator qo'yilgan. Yongan vaqtda mana bu yashil yonadi, o'chgan vaqtda mana bu qizil yonadi. O'shanga mo'ljallangan. Bonusi uchun o'zini qo'lqobi Ubay brendiga tegishli va qaychisi. Albatta garantiyali talon, kafolat yoziladi. O'zini oyoqchasi chiqadi komplektining ichida. Bitta chemodanga to'liq joylashadi. Umumiy narxi 360 ming so'm. Profimarket.o'zdan xarid qilish uchun kommentariyada plus belgisini qoldiring.